sizga o'tirib olib, men sizga menga qarang. Menga qarang, labingiz o'zi chiroyli, nima labingizga gel qilgansiz? Demayman, to'g'rimi? Sizga kerakmi? Kiyansiz kimarsan? Bizga ham kerakmi kiyamiz? To'g'rimi? O'zi labingiz chiroyligida siz nima gel qilgansiz? Demayman. Mani ona Allohdan shunaqa tug'ilganman men. Masketaman. Mikrofon, mikrofon. Men sen qaytadan. Mana qarang. Chiroyli mana shu gapingizga men javob beraman. Mana ona mana shunaqangi qilib chiroyli tuqqanlar. Siz stilisiz.